Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, bugun so'rilarimizni hammasini sizlarga narx navolarni tanishtirib boramiz. Juda ham arzon narxlarda, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Ha, mana bunaqangi divanlarimiz ham bor. Endi 90 ga 210 размер i, narxi 650 ming. Mana bunaqangi so'rilarimiz, xudo xohlasa, размер lari 210 ga 270, ko'rib turibsizlar, juda ham baquvvat chiqqan, xudo xohlasa. Oyoqlari ham 100% сосна dan, suyanchiqlari ham qalin. Bexijolat oyoq aloqaga chiqaverasizlar. Taylarida лага lari ham to'rttadan tashalgan, xudo xohlasa. Размер i 210 ga 270, 8 kishilik. Buni narxini sizlarga qo'lga tegadigan narxi 2,5 millionga uyingizga boradi доставка si bilan. Xohlasangiz shuni, xohlasangiz boshqasi, juda ham katta assortimentda so'rilarimiz bor. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Juda ham katta assortimentda so'rilarimiz bor, chiroyli qilib yetkazib olib borib beramiz. 210 ga 270, 8 kishilik, 2,5 millionga Andijon, Namangan, Qo'qon, hamma yoqqa, butun vodiyga доставка siga ichida qilib beramiz. Unaqali 50 ming qo'shilib oldi, 100 ming qo'shilib oldi degan gaplar bo'lmaydi. Materiali quruq, xudo xohlasa, Rossiyani yog'ochini ishlatamiz. Ko'pchilik olyapti, xudo xohlasa, mana bunaqangi pol taxtalarini ham tindaqli qilganmiz. Hali bir-biriga kiyishtirib qoqiladi, xudo xohlasa, ertadan keyin ham sizga xijolat qilib ochilib ketmaydi. Birinchi qo'l 100% сосна yog'ochi. Taxtani ham tozasini ishlatamiz. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Hozir sizlarga so'rilarimizni kattaroq размер larini ko'rsataman. Endi mana bunaqangi naqshli so'ri xohlaganlar uchun mana bunaqangi, to'g'risi, o'yma deydi bu so'rimizni. Qarang, mana juda ham chiroyli. Xudo xohlasa, mana размер i buni 210 ga 270, 8 kishilik. Mana qarang, gullarini qarang, juda ham chiroyli chiqqan. Pol taxtalari ham juda ham toza pol. Buni narxi 3,5 millionga доставка si bilan olib borib beramiz. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Endi mana bunaqangi kattaroq размер dagi so'rilarimiz ham bor. Размер i 2,5 ga 3 metr, 12 kishilik. Taxtalarini ham qalinligi 5 lik bo'ladi. Oyoqlari 9 ga 14 lik bo'ladi. 100% сосна bo'ladi. Bemalol tirnoq bo'lib kiradi. Xudo xohlasa, 6 sm tirnoq bo'lib kiradi. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Pol taxtalari buni ham tirnoqli pol, shpon topga bo'ladi. Размер i o'sha 2,5 ga 3 metr. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Xudo xohlasa, размер i 2,5 ga 3 metr, narxi o'sha 4 million 200 ming so'mga butun vodiy bo'ylab доставка si ichida. Endi mana bunaqangi shoxona so'rilar so'raganlar uchun oyoqlari yong'oqdan bo'ladi. Fasoni ham qaranglar, juda ham chiroyli. Размер i buni ham 2,5 ga 3 metr, to'liq o'lchanganda 240 ga 290 bo'ladi. 12 kishilik bo'ladi. Buni narxini vodiy bo'ylab доставка si ichida 4,5 million qilib beramiz. Xuddi shuni guli boshqacharoq bo'ladi, oddiyrog'i. Uni 4 million 200 ming, 4 million 100 qilib beraveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Endi mana undan qaranglar, oyog'ini qarang, juda ham baquvvat chiqqan. 15 ga 15 oyog'i ham, taxtasini ham qalin, to'liq 5 lik. Xudo xohlasa, размер i 280 ga 3 metr. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu eng katta so'rimiz bo'ladi. 15 kishilik, 14 ta odam bemalol o'tiraveradi. Taxtasini ham o'shancha qalinini 5 lik qo'yamiz. Hamma so'rimizni pol taxtasi shponli, tirnoqli, birinchi qo'l. Taxtani hali eng sifatlisini ishlatamiz demoqchiman. Xudo xohlasa, bemalol unaqangi hali yorilib ketdi, unaqa narsa bo'lmaydi. Sovg'aga ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli ravishda qilib olib borib yetkazib beramiz. Размер i o'sha aytganimdek 280 ga 3 metr, narxi butun vodiy bo'ylab доставка si ichida 4 million 800 ming so'm. Hozir sizlarga juda ham arzon narxda 10 kishilik so'rimizni ko'rsataman. Mana ko'rib turibsizlar. Размер i 230 ga 280. Buni ham taxtalari qarang, juda ham qalin. Oyoqlari ham baquvvat. Размер i 230 ga 280, 10 kishilik bo'ladi. Hali ko'pchilik katta katta ham bo'lmasin, kichkina ham bo'lmasin deyishadi. Buni ham pol taxtalari tirnoqli, bu ham toza toza so'rilardan. Laklari ham ikki слой sepilgan. Buni ham доставка si ichida vodiy bo'ylab 3 million 200 ming so'mga butun vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib beramiz. Mana bu sherigi shu so'rimizni. Buni ham tagida beldamchilari ham to'rttadan bo'ladi. Xudo xohlasa, 15 yil, 20 yil, xudo xohlasa, indamay xizmat qilaveradi so'rilarimiz. Xudo xohlasa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, biz pastdagi nomerlarga butun vodiy bo'ylab uyingizga доставка lar bilan yetkazib beramiz. Mana bunaqa skameykalar olaman siz, skameykalari 350 ming so'm. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar uchun xizmatdamiz.